Endi sizlar urug' sepuvchi haqidagi masalni yaxshi tinglanglar. Xudoning shohligi to'g'risidagi kalomni eshitib, o'qib olmagan har bir kishiga yovuz shayton kelib, uning yuragiga ekilgan ezgulik urug'larini o'g'irlab ketadi. Yo'l yoqasiga tushgan urug'lar ana shularga ishoradir. Toshloqqa sepilgan urug'lar esa shunday kishini bildiradi. U kalomni eshitar-eshitmas sevinch bilan qabul qilaveradi. Lekin ildizi yo'q, beqaror kishi bo'lgani uchun kalom tufayli qayg'u yoki quvg'inga duchor bo'lgan hamon vasvasaga tushib qoladi. Tikanlar orasiga sepilgan urug'lar esa shunday odamni bildiradi. U kalomni eshitsa-da, bu dunyoning tashvishlari va boylik rujuyi kalomni bo'g'ib tashlaydi va kalom samarasiz qoladi. Yaxshi yerga sepilgan urug'lar esa kalomni eshitib, uni o'qib oladigan odamni bildiradi. Bunday kishi albatta samarali bo'ladi. Kimi 100, kimi 60, kimi 30 qat hosil beradi.